Rivoyat qilishlaricha, bir oilada tug'ilgan bola eng shirin davrida 2-3 yoshar bo'lganida o'lib qolaverar ekan. Har gal ona sho'rlik o'lik bolasini bag'riga bosganicha bo'zlab bo'zlab yig'lar ekan. Uning dod faryodiga osmon toqat qilolmay duv-duv yosh to'kar ekan. Tog'lar larzaga kelib, daryoyi dengizlarda toshqin hosil bo'lar ekan. Lekin erning ko'zidan biror tomchi ham yosh chiqmas ekan. Har gal bolasi hayotdan ko'z yumganda onaizor boshini devorlarga urib yig'lar ekan, sochlarini yular ekan, yuzlarini tirnar ekan. "Sen o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi?" deya o'ziga Allohdan o'lim tilar ekan. Er esa bu kulfatni jimgina o'tkazaverar ekan. 11 farzand 3 yoshida jon taslim qilganida onaning toqati toq bo'libdi. "Hoy er, otamisan o'zi, nimasan, nega qayg'urmaysan?" Xotin shunday deb tik turgan erning yoqasidan olib siltagan ekan, er yerga gup etib tushdi-yu, jon beribdi. Bechora er g'amni ichiga yuta yuta tugab, bir siltashgayam bardosh berolmaydigan holatga yetib qolgan ekan. Erkak rizqi ro'z ishqida bir joni halak, mag'ribu mashriqni kezar jon sarak, oila sha'nini tutib turguvchi tosh o'tmas qo'rg'oni bo'lar ekan erkak. Umidi uzilsa qoshi hiloldan, mehr ko'rmas agar sohib jamoldan, Xudo nasib etmasa jufti haloldan, sarg'ayib sarg'ayib so'lar ekan erkak. Yashar ekan bir umr kutib turib ham, ro'zg'orin omochin tutib turib ham, dardini ichiga yutib turib ham, hech kimga bildirmay yurar ekan erkak. Yuragin qonini tuproqqa qorib, imorat solar ekan yog'ochlar yorib, o'zini kechalarda haqqa yolvorib, farzandiga iqbol tilar ekan erkak. Bechora tinmaydi, qishmi, yoz, bahor, ko'klamda g'isht terar, qishda kurar qor. Qachon to'lar ekan ro'zg'or degan g'or? Ey Xudo, ayt, qachon tinar ekan erkak?